Nechi pul bo'ldi, tog'ay, bola? 42. 42 million so'm. Hurmatli obunachilar, bolasi nima ekan? Bolasi novvos, barakasini bersin. 42 million so'm. Sigir, barakasi bersin olgan sotgan insonlarga. Hammaga nasib qilsin shunaqalardan boqishlik, ilohim. Har bir obunachimizga nasib qilsin. Nechi pul bo'ldi, aka bu? 14 million so'm, hurmatli obunachilar. 14 million so'm, barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, bo'g'oz. 25 million so'm, hurmatli obunachilar, qisir aka. 25 million so'm. Barakasini bersin, qisir. Novvos nechi pul bo'ldi, aka? Uchtasi 51 million so'm, hurmatli obunachilar. Mana undan tashqari mana shu uchtasi 51 million so'm, hurmatli obunachilar. Barakasini bersin olgan sotgan insonlar. 15,5 million so'm, hurmatli obunachilar, 15,5. 15,5 million so'm, xunojin. Barakasini bersin olgan sotgan insonlar. Nechi pul bo'ldi, aka? 16 million so'm, hurmatli obunachilar, mana. 16 million so'm bo'pti. Novvos, barakasini bersin. 16 million so'm. Hurmatli obunachilar, mana inna bolasi. Aka, nechi pul bo'ldi, inna bola? Nechi pul bo'ldi? 28 million 700, hurmatli obunachilar. Mana bolasi. Barakasi bersin, bolasi zo'r ekan, hurmatli obunachilar. Barakasini bersin, olgan sotgan inson. Hammaga assalomu alaykum YouTube chorva ishqibozlari hamda Baraka savdo ashaddiy kuzatuvchilari va obunachilari. Mana bugun biz 2026-yil 21-iyun hafta kuniga yakshanba, biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan Yangiqo'rg'on chorva hayvon bozoriga kelganmiz. Yangiqo'rg'on chorva hayvon bozori olingan sotilgan narxlar bilan Alloh qodir qilgancha yoritib beramiz. Mehnatimiz qadrlagan holda bittadan mana shunaqa laykni bosib, obuna tugmachilarni bosib qo'yasizlar. Qani, bismillahirrohmanirrohim degan holatda o'z ishimizni boshladik. Unda qadrli kuzatuvchilar, to nechi pul bo'ldi? 8 million. 12 million 800, hurmatli obunachilar, Rahmonjon. 12 million 800. Barakasini bersin olgan sotgan insonlar. Shunaqa qilib yoritib beramiz, hurmatli obunachilar. Bizni kuzatishda davom etasizlar. Obuna tugmachilarni bosib qo'ysalar, biz kiritib borayotgan videolarda yangilarda va birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Tilang deb sizga birinchi bo'lib borib turadi, hurmatli obunachilar. Boshladik mana bozor. Novvos nechi pul bo'ldi, aka? 27 million so'mga 200 ming kam, hurmatli obunachilar. Novvos 27 million so'mga 200 ming kam, barakasini bersin. Navbatdagilar, hurmatli obunachilar, sekin-sekin chiqib kelyapti. Nechi pul bo'ldi? 12 million so'm, mana xunochi 12. Barakasini bersin, 12 million so'm. Nechi pul bo'ldi, aka? Nechi pul bo'ldi? 7 million so'm bo'ldi, hurmatli obunachilar, ana shunoji 7 million, barakasini bersin. Navbatdagilar xunojinni zo'ridan chiqib kelyapti. Hoji tog'amiz. Nechi pul bo'ldi, Hoji tog'a? 21 million so'm, hurmatli obunachilar. 21 million so'm. Taglari oq yo'lmakan, zo'r ekan. Barakasini bersin. 21 million so'm. Nechi pul bo'ldi, tog'a? Jupi 31 million so'm. Birinchisi, mana ikkinchisi, hurmatli obunachilar, jupi 31 million so'm. Barakasini bersin olgan sotgan insonlarga Allohim. Nechi pul bo'ldi, aka bu? 32 million so'm, hurmatli obunachilar, mana bo'g'oz. 32 million so'm, barakasini bersin olgan sotgan insonlarga. Tog'a, nechi pul bo'ldi bu? 13,5. 13 million 500. Hurmatli obunachilar, 13 million 500 yana xunoji. Barakasini bersin. Bo'ylari 1.5. O'zimiz mesni parqi jaydarisi xunojin. Barakasini bersin. Sekin sekin chiqib kelyapti, hurmatli obunachilar. Hurmatli obunachilar. Sigir kelyapti, hurmatli obunachilar. Aka, nechi pul bo'ldi bu? 41 million so'm, hurmatli obunachilar, 41 million. Bolasi nima? Bolasi xunojincha 41 million so'm, hurmatli obunachilar, barakasini bersin, olgasi. Tog'a, nechi pul bo'ldi? 11,5 million so'm, mana 11,5. Nechi pul bo'ldi bular? 14,5dan bo'ldi. 14 million so'mdan. 14 million so'mdan bo'ldi. 14,5dan bo'ldi, hurmatli obunachilar, ekanlar. Barakasini bersin. 14,5 million so'mdan. Nechi pul bo'ldi bu? 1 kam 13 bo'libdi, hurmatli obunachilar. 12 million 900 bo'libdi. Barakasini bersin. 12 million 900. Chorva bozor bemalol kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Arqonlar ham sotadi. Kelaverasizlar bemalol. Hurmatli obunachilar, qo'chqorlar. Nechi pul bo'ldi aka bu ikkovi? 13, 13. 13 million so'm, hurmatli obunachilar, qo'chqorlar 13 million so'm, barakasini bersin. Juftiga. Zo'r. 13 million so'm. Ha, navbatdagilar. Nechi pul bo'ldi bu? 9 million so'm. Bittasi ola, bitta qo'chqor, a? Yo'q, ikkalasi 5,5 bo'ldi. Testobon aka. Barakasini bersin-da, tushunmay qoldik gapiga. Ha, novvoscham chiqib kelyapti. Bozorni eng oldi buqasi, zo'ri. Nechi pul bo'ldi bu? 9 million 100. Xunojin aka, hurmatli obunachilar. 9 million 100. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? 16 million 500. Xunoji 16 million 500. Barakasini bersin. Nechi pul bo'ldi? 29 dedim, to'g'ri, 29 million so'm. 24 million, 12 million so'm, 12 million so'm. Barakasini bersin, hurmatli obunachilar. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, duos. Aka, nechi pul bo'ldi bu? Nechi pul bo'ldi bu? 26 million so'm bo'ldi. Hurmatli obunachilar, barakasi bersin, 26 million so'm. Barakasini bersin, novvos. Tog'a, nechi pul bo'ldi bu? Nechi? 32 million so'm mana. 32, yetik. Duos. Xunojinlar nechi pul bo'ldi aka? Nechi pul bo'ldi? Bilishmaydi ekan, xunojinlar narxini bilishmaydi ekan. Zo'r ekanlik, ola qora xunojinlarniki. Barakasi bersin. Mana qo'chqor. Nechi pul bo'ldi qo'chqor? Qo'chqor narxi nechi bo'ldi? Ha, sigir. Nechi pul bo'ldi? 52 million bo'ldi. 52 million so'm, hurmatli obunachilar. Bolalarni qarang, hurmatli obunachilar, qonida ham bor ekan bo'g'ozini. Bitta bolasi novvos, bittasi xunojin. Shved udaridan barakasini bersin. Mashalloh, hammaga nasib qilsin shunaqalarida, ilohim. Har bir obunachilarimizga shunaqa shved sigirlardan nasib qilsin. Bolasi ikkita ekan, bittasi xunojin, bittasi novvoscha. Barakasini bersin. Olgan, sotgan insonlarga, shunaqa qilib boqqan insonlarga kattakon rahmat. Hurmatli Obunachilar, Navoiy ustida kelyapti. Nech pul bo'ldi? Yetishmadi. Nech pul bo'ldi aka bu? 31,5 million so'm. Barakasini bersin. 31 million 500. Barakasini bersin, olgan sotib. 31 5. Barakasini bersin. Nech pul bo'ldi bu? Bumi? Uyda bundan kattaroq novvos borda. Yetishmadi. Nech pul bo'ldi? 27 million 500. Hurmatli obunachilar, mana Inavol 27 million 500. Barakasi bersin. Barakasi bersin, olgan sotgan insonlar. Xunojin nech pul bo'ldi aka? 11 million 200 ming. 11 million 200 ming. Hurmatli obunachilar. 11 million 200, barakasini bersin. Nech pul bo'ldi bu? 21 million so'm mana. 21 million so'm. Barakasini bersin, Navoz. 21. Nech pul bo'ldi? 13 million 500. 13 million 500, barakasi. Nech pul bo'ldi bular? Nech pul bo'ldi aka bular? 36 million so'm. 36 million so'm, barakasini bersin, hurmatli obunachilar. 21 million so'm, hurmatli obunachilar. Navoz 21, barakasini bersin. Semiz buqon. Nech pul bo'ldi aka bu? 24 million 200. 24 million 200, barakasini bersin. 24 million 200 ming so'mga barakasini bersin. Jamoa kelaverasizlar, hurmatli obunachilar. Har yakshanba kuni bo'lib o'tadigan Chorvoq hayvon bozori. Sekin-sekin chiqib kelyapti mana. Navbatdagilar. Hurmatli obunachilar, mana Greyford. Nech pul bo'ldi bu? Orqadagidan so'ra. Nech pul bo'ldi? 34 million so'm. Hurmatli obunachilar, 34 million so'mga barakasi bersin. Greyford buqa. Toza Greyford buqa, barakasi bersin. O'ta yog'li chiqadi. 34 million so'm bo'libdi. Barakasi bersin. Mana sementalli tozasi. Hurmat. Nech pul bo'ldi bu? 25 million so'm. Hurmatli obunachilar, 25 million so'm. Barakasi bersin. 25. 21. 21 million so'm. 21 million so'm, barakasi bersin. 21ga. Nech pul bo'ldi bu tog'a? Necha? Yetishmadi, narxini yetishmadi. Buqani narxini yetmadi. Barakasini bersin. Hurmatli obunachilar, biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasida joylashgan Yangiqo'rg'on chorva hayvon bozorida bo'ldik. Olingan, sotilgan narxlarni Alloh qodir qilsa yoritib berdi. Laykni bosib, obuna tugmachalarini bosib qo'yasizlar. Unda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasiz. 2026-yil 21-iyun.